Bir kun shuni chiroyli bitta hadis o'qib qoldimda. Shu hadisni o'qiganimdan keyin ishonasizmi? Hozir kim ishlasa, charchadim desa, men bu ish qilyapman, biz ham qachon ayollarga o'xshab degan narsalarni eshitib qolsam, darrov shu hadisni aytaman. Chunki o'sha hadis mani ichimdagi tug'yonimni shunday bosib qo'ygan. Shunaqa chiroyli aytiladiki, Oysha onamizdan rivoyat qilinadi. Ey ayollar jamoasi deb aytiladi. Ey qo'llari mehnatdan qabarib ketgan, o'sha endi qadoq bo'lib, mehnatdan qabarib ketgan ayollar, sizlarga bir xushxabar aytaymi deb kelar ekanda o'sha yerda. Chunki Oysha onamiz o'sha erlariga yordam qilgan, pul topishida, farzandlarni boqishida, uni kiyintirishida, yedirib ichirishda o'sha oilaga hissasini qo'shgan. Ey ayollar deb gapirilgan ekan. Bu mehnatlaringlarni evaziga Alloh taolo sizlarga oxirat diyorida tayyorlab qo'ygan mukofotlarini bilsanglar edi, sizlar tinim bilmasdan ertayu kech mehnat qilgan bo'lardinglar degan ekanlar. Va oxirat diyorida sizlar jannat sayyidalari bilan birga avliyolar, azizlar, payg'ambarlarni ayollari bilan birga bo'lasizlar degan chiroyli bir xabar aytgan ekanlar-da. O'shandan keyin men aytdim, men eshitishim kerak bo'lgan narsani Alloh menga o'qitding. Alhamdulillah, ko'zimda nurim bor ekan, belimda quvvatim bor ekan, men bu ishimni davom ettiraman.